Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddulla Shobayev. Doimo sotiladigan shved sigirlarimiz bor. Shvedlar ishqibozlarga o'zgan zo'rlar ekan, shularning ahnamovasini aytib o'tiladi. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Hozir ikkita shved sigirni ma'lumotni aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Oxirigacha kuzatib borsalar, qiziqqanlarga sigirlar so'rab ekan, kelaman desalar ham, tanlayman desalar ham dollar sotilaveradi. Bugun hafta kuniga chorshanba sanamiz. 8 noyabr 2023 yil, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. O'zi yaqinda telefonlashganlar do'stlar ko'rib turgan nomlarini oxirida uzatib o'tdilar. Qiziqqanlarga kuchlilardan deganlar, bunaqa kuchli mollar ham bor ekan, katta mol ishqibozlariga. Deyarli bu yerda hammasi katta ekan, ha? Hammasi katta ekan. Ana o'zan boshladik, Qo'ljon. Boshlaramiz, boshlaramiz ekan. O'sha ikkalasini aniq qilib aytib o'tiladi. Ishqibozlariga eng qiziqi ikkalasi ham shved, ikkalasi ham bollarini ovoz. Yoshlardan deganlar, 10 gram bor ekan, yangi tuqqan. Bunisi kecha tuqqan-a? Bunisini ma'lumoti endi qiziqqanlarga so'ravolasizlar. Ana ikkalasi aniq qilib ma'lumotlarni aytib o'tiladi, lekin bolalari ham zo'r ekan. Shu shvedni kattasidan boshladik. Bolasi necha kunlik bo'ladi, Qo'ljon? Bolasi 8 kunlik bo'ladi, aka. 8 kunlik bolasi zo'ridan, enasi ham kuchligidan deganlarga o'ta ham katta shved tozalar aka. Toza ekan-a? Tozasini so'raganlarga mana tozalaridan. Yondagi bolasi 8 kunlik bo'lgan shved, ena bolasi shved tozasidan. Bolasi dahshatli, novoz. Endi tozalik uchun bolasi ham kuchli jonivor. 8 kunlik bo'lgan bo'lsa, u suti qancha beryapti shu 8 kunda? Aka. 20 martadan 17 kun 8 ta o'raylik, 20 martadan tevasi beradi. Beradimi do'g'ri, yaxshi odam qolishib qolsa. 20 martagacha boryapti, sog'. Aha. Endi 20 martagacha sog'ilyapti, 17 18 taga beraveradi. Yondagi bolasi novoz, ko'p tuslar shvedda tanaqadan deganlarga, ashu o'zimizni mesniy savayski shvedlardan. Nechinchi bolasi yonidagi? 3-chisi. Sizni ko'rsatamizmi? Bolasi yurish-turishlari, ko'rinishlari gap yo'q ekan. Mana ana qilib ko'rsatib berdi tutaylarini. Tutaylari ham ko'rinishi. Endi 17 18 tutamiz hazlagan tutamiz. Bolasi ham zo'ridan deganlarga toza shved tushdi, bolasi-mi? Kuchlidan. Bolasini to'g'risi qancha qo'yib bersinlar mazi degan oyoq qo'li polvonidan. Molda yeb ichishi, sonolmigida nuqsoni yo'q-a? Mana yo'q-a. Bo'yi 1.40 chiqib qolarmikan? Qiziqqanlarga o'shlab beraveradi. Ana qilib misol uchun kelib ham ko'rilaveradi. Uning beldorligi, beldorligi beldor, kuchliligi ham kuchli, suti ham zo'r. Yebi sololmagida ayb yo'q, bolasi novoz. Puli nechi bo'l, qizil jayinda deb aytaylik endi. Yaqinroq qilib ayting, mijozga. Kindilik ekanmi? Kindilik endi qaytyapti mishoda. Bozorlar ko'ryapsiz aka, bozorlar ham oshib ketdi, to'g'ri gapda. Endi gapirish o'rinlimi, o'rinsizmi u gapni bilmayman. Hani 13.5 narxida 13.200-300 ming sotgan mollarimizni bo'g'ozni olmayapsiz hozir. Hani qimmatlashib ketgan aslo. Endi bu raqam olbas aka. 31 million kami bor. 31 million. Dastakalarichi. Dastakasi vodiy bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab kelishlar. O'zbekistonga kelishlar. Qayga borsa ham arzda uradi. 29 desa bo'lami? Ha? 29 ham bor desa bo'lami? 30.5 deydi aka. 30 deylik. Xo'p, gapingizga aytamiz. 30 million. 30 million. Kamini kelishlar. Kamini kelishlar. Dollar olaman degan ishqiboziga lakasi ham tashlab beraveradi. Yo'lida qilib beraveradi. Naqnavosi endi hozir uzoqda turib olaman desalar, narigi sherigi. 1 million deyapti-ku, mol asinga arzidigan. Xohlasa. Lekin noto'g'ri tushunmasin. 20 ta beradi. 20 ta beradi. Yaxshi odam qurishib qolsa beradimi? Xudo xohlasa, 20 tadan ham oshirsa kerak. Tamom bolasi zo'ridan degan. Baxsin, baxsin beradi. Baquvga bog'liq. Solichi molni ko'rinishi 20 ta beradiganga ham o'xshayapti. Endi men taxmin qilyapman, lekin bundan kichini ham kerak bo'lsa 20 ta berganini ko'rganmiz. Ajoyib emas bu ham 20 tadan oshirib qolsa. Lekin polvonligi, shvedligi, tozaligiga ko'rib turishlar, haqiqatda bungalik shved emas deyish noto'g'ri bo'lsa kerak. Aytganlar endi bilmadim. Shvedni tushunmasligi mumkin, lekin mol zo'r ekan jonivor. Ko'rinishlari, turishlari hamma yo'q joyda. Toza savayski eski o'zimizni shved parodalar ishqibozlariga bolasi novosidan eng qiziqi, bolasi yonida tayyoridan. Ha, katta ekan. Katta katta ekan, katta. Ishlarini ko'rdinglar. Endi tishni ochish ham oson emas ekan. Polvonligi, yirilik, yirilligi baquvvat. Xohlasa arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar, tishi 8 kurak haqiqatda. Yonidagi bolasi dadilligi haqiqatda dadil. Xohlasa qayga bo'lsa ham borsangiz edi, shved baqaman yoki zot olaman deganlarga haqiqatda tozasidan ekan. 30 million so'm. Kelishlardan joyi bor. Xohlasa yo'lda qilib berasizlar, ha? Yo'lda qilib beriladi. Ya'ni til. Mol yarzidigan pulni bersin. Ha, haqiqatda. Oling, mana shunaqa yarzidigan pulni bersin. Ha, mol zo'r, jonivor. 8-chinarog'idan olaman deganlarga, bu yoshroq ham, ha? Ha, ikkinchi bolasi. Yondagi bolasi, ikkinchisi bolasi, uniki ham chakki emas. Bolasi
Xolasi hozirgidan kam emas menimcha. 6 kunlik bo'ladi aka. Xolasi uniki ham zo'r. Buni uruqqa qo'yilganmi yo o'sgan? Uruq toza. Qo'llari zo'ridan egalay haqiqatdagi jonivor. Toza joydan chiqqan aka. Enasi ham kuchli buniki. Buni ham ancha yoshroqdan, jicha kichinroqdan egallarga bu kichinroq. Necha kunlik bo'ldi? 6 kunlik dedingiz-da? Ha, 6 kunlik aka bola. O'g'izdan chiqdimi? O'g'izdan chiqdi aka. Ajadi xolasi. Chiqqan o'g'izdan. Neçlide sağlı yaptı? Şuları bırak enlik. 14 litre 15 litre sağlı yaptı. Hazır günü neç litre gibi uğraş şu gün yazın? 13'te gibi uğraş. 13 litre sütü. Yaşı adamın kuluş pası verir 15'te. Mal yeri. Bu neyin boyu yaşı? Bolası yem. Novaz canı var. Bolası yem. Şivet işi kozları gel. Bu yem hazır günü kiçinası kendi. Bolasini ham yaxshilab ko'rsatib beraylik. Bolasi ham chiroqligidan deganlarga, enasini ham chiroqlig deganlarga. Bu ham toza shvetlardan. Narigina sen naqasi ekanda, ukasi ekanda. Ashimdan. Bir xil ekan u. Ko'rinishlari gap yo'q. Chiroqligidan deganlarga. Buni ham bo'yi bir xil uchicha narigindan ko'ra ingichkaroq ekan bu. Uchicha insizroq, nariga o'ta tapalaq, yo'g'onroq edi. Buni ham yeb ichishi sog'lomligida ayb yo'q. Hamma yo'g'iga javob ekan. Nuqson yo'q, ha? Yo'q, xudo xolasi. Ne aytaman? Pulini ichib bu kichinasini yaqinroq qilib ayting. Bularni ham qilib ayting buni ham. 26 ham bor ekan. 26. Bitta so'rayman mana. 24 ham deylik. 24 ham aytaylik. Kamini so'rash olsin. Bularni ham gapiraman. Yo'q, bitta aytaylik. Yo'q, bitta gapiraman. 25 mingdan kam bor ekan. 25 bo'ladi. Siz bilan aytyamsan, baribir anaqa, lekin tushirib qo'yatganingiz yaxshi ekan. Ammo bozorda 26 ming demayman, qimmatroq aytlar mollar. 25 ga to'xtaldi. 25. Ishlar qaytmadi hali bera. Uncha endi zo'r kelyaptikanda. Xonasi 25 million so'm kami bor. Kamini telefon qilib kelishasizlar. Narigisiga 30 million so'm bo'xatildi. Ey, jublab olaman deganga xolasi yo'lida bo'ladi. Ikkalasi ham jublasa ham arzidigan ekan. Yoshlari ham yoshidan deganlarga. Ikkalasi ham bolalarini ovoz. Ikkalasi ham bolalarining kuchliligi, oyoq qo'l yetib olsalarni hali nima desa bo'ladi, pachani ovoz bo'lmaydi, yaxshigina kuchlining ovoz bo'ladi. Enalari ham tozalar. Buni ham chinni ko'rib payamiz. Anaki 6 kurek. 8-inchi chiqyapti. 8-inchi chiqishni boshladi. 8-inchi yetkizayapti qo'lga. Chiqyapti, bo'ldi ko'rindi. Kelib ham ko'rib olsin. Ko'rib olaveradi. Mana qiziqqanlarga shvet olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, axtarganlarga yordam bo'ladi. Ikkita bir-biridan chiroqli shvet paroda sigirlarimiz. Bittasi kichikroq, nargisi kattaroq. Ustlari ikkalasiniki endi yaxshi odamning qo'li shubhasi dollarsa 35 ta beraverar ekanda. Xohlasa yaxshi odamning qo'li shubhasi balki oshirar. 35 ta deydi. Ona bori aytilyapti hali. Puliga qarasib turib qim ko'pgina sotilganmi-da? Sog'ayotgan aytilyapti. Xolasi ana shved olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalaring, axtarganlar yordam bo'ladi. Kelaman desalar, lakas tashlab beraveradi. Lakasa tashlab beraveradi, kelib ustida ko'raman desalar ham, xolasi bo'laveradi. Ulgurib qolsalar agar, bo'lmasa uzoq turib jo'natib olar desalar, endi zakalat to'g'risida kelishib olsalar, yag'ini o'zlaringiz xolasi tanlaganlaringizdan keyin sim oldi deb zakalat tashlasang, pullarni kelishib olsang, xolasi uylaringizga 500 kasi yetkazib beriladi. O'zbekiston bo'ylab O'zbekiston bo'ylab borsa ham arziydi ekan, Qirg'izistonga ham borsa o'tsa ham arziydi ekan, xolasi sifatlari bor. Qirg'izistonga iloji bormi? Haqiqatki aka, yo'q. Chegara yo'q. Chegara yo'q beriladi. Qiziq. Haqiqatki bo'lsa 10 million mollar aka. Tanamollar. Shu bir katta sigirdan yedirib, ozgina-ozgina sog' beramiz, ha? Sog' beramiz aka. Ozgina-ozgina sog'. Ozgina-ozgina sog'ishlarni ko'rsatamiz. Birinchi buni, keyin narigini. Sog'ishni boshladik. Napollarini ko'rsak. Napollar ham zo'r. Ko'rasan-a? To'rlasini shunaqa tushamiz. Ko'rib ko'ray. Ko'rasan-a, ko'rsatamiz. To'rlasini ko'rib ko'ray. Endi shvetni kattaroqidan, kuchligidan deganlarga napollar ham o'ziga yarasha ekan jonivordi. Turishini ko'rsalar, jonivor g'oz turib, bemalol turibdi jonivor. Bular apparatni ham sog'laveramiz. Aparat ham qo'llan farqi yo'q, ha? Ha, farqi yo'q. Xolasi yo'g'onligi. Xolasi bo'shligi, ko'rinishlari gap yo'q. Xolasi ham zo'rligi. Xolani ham bo'lsa, ikkita tutaganini, bitta tutaganini qo'yib o'tirsang, zo'r katta bo'ladi xolasi. Mana aka, xolasi ham donalardan sovg'a xolasi. Xolasi ham odam ham tanlamaydi. Zo'yan tanlamaydi. Ha, xohlagan joyda sovg'a beradi. Kepayib bo'pti lekin darrov. Yoshligi gap yo'q. Haqiqatda to'g'ri ekan yoshligi, molni o'ziga ham gap yo'q. Xolasi arzon qilib berdi. Yo'g'ini ham ko'rib qo'ysin. Endi bu shvetdagi qo'yoq bo'ladi. Suyuq emas, menimcha qo'yoq bo'lsa kerak. Chaqirib o'tkazsin. Telefon qilib o'tsin. Endi navbat. Mana ko'rib beraman. Mana sigir ko'rsatamiz, ha? To'kib. Ko'rsangiz qo'yib beray. Mana zo'xtaki.
Evet, yapışansızlar. Bunlar arasında bana mı bırakın sigarımız üstünden az yine olsa gösterdiğin aynı sağdır hamısı. İkinci sigarayı bana yedirip sağlıçlarına göster yapısı. Hani ikinci sigarı sağlıçlı borçlar. Raporlar yan bunu kendisi uğraşı. Ki o yenler. Telefon kurulaşına doğrultu. Böylelerse yani çıkışlar bir kıldı. Zaten görünüşünü görsük koysak. Canı var. Bunun yan boyu şu 1.35'den aşağı. 1.40'da durak desi geldi. 1.35'den aşağı boza gerek. Lekin boyları, sıfatları, gözleri gelişken sigillerdi. Hem yok ocağıydı. Her zaman kulüp bana ülerci gelişçi pasalarını yetizi verirlerdi. Telefon kurulaşlar. Yoshlaridan, tozalaridan deganlarga do'xolasa, tavsiya qilib qo'yasizlar yoqadi tanishishlarga. Nima degan? To'kib bersak bunga endi. Buni ham to'kirishni ko'rib qo'yaylik. Bizim bu svetlar haqida aytgan yo'q, bu deyish kerak yo'q. Qo'yib bo'ladi-yu, do'xolasa buni ham qo'yib. Mana shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga tavsiya qilib qo'yasizlar do'xolasa. Yordamlar keyinroq ko'ryaptilaringiz shunga o'shani sigirlar bo'lib turadi shvetlar ham bo'lib turadi. Asl muvaffaqiyatda bar katta mollar. Katta mollar. Endi katta mollar shvozlar nanada olar qoralar bor u. Shvetlar ikkitasi borligi uchun ikkitasini ko'rsatdik. Oqdagi mollar yemasa, ichmasa, ustsa, tepsa, kasal kitam nuqson bo'lsa, bir haftadan ichida bizikiga. Endi sut yog'ini shetga kelib o'lchab ko'rishib olaverdi. Sut yog'ini endi oxiriga bog'la. Pulli mollar bastida bir uni uyga borib turib, har xil baxshiga anaqa. Ha, to'g'ri. Bir xil joylar mol tashagan o'zim boryapman. Ko'ritir xalas qilib kelyapti. Mana mashna qalaqadi. Bir xil joylar bordir, afs qilib kelyapti mol. Do'xolarsa mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Beraveradi. Bolalar ikkalasining ham zo'r ko'chat lekin. Telefon nomerda ayting qiziqqanlarga. Telefon nomeri akamkin aytamiz. 93-li 508 0832. Yana bittasi 91-li. İkinci nömer 91-li 108 0832. Telegram WhatsApp'ları bor. Rossiyadan ham aloqa chiqishi bo'lar shu yerdan. Ko'rib turgan nomerlar aytib o'tildi. Telefon qilsanglar ham, Telegram WhatsApp'dan yozsanglar ham, xolosa ikkala nomerga ham telefon qilsanglar javob beriladi. Bizi qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolaman. Endi shvetni yaxshidan olaman deganlarga, men birishimcha yoqadigan darajada sifatlari bor ekan. Xullasa sutlari ham bor shunga yarasha. Bizi qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Ikkalasi urushmaydi ham shekilli. Yo'q, yaxshi, bitta joyda turgan. Bitta joyda turar ekan. Ikkalasi bittadan bo'lsa ham, xullasa aliyomoyim baylasilancha u bir-biri bilan urushib to'plan qilmaydi ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi bo'linglar ekan.